Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Ukraina Rossiya urushi, Ozarbayjon Armaniston urushi yoki bo'lmasa Xitoy Tayvanni olish rejasi va oxirida Isroil Falastin urushi. Maydonga kelgan bu voqealar hammani qiziqtirib, so'nggi kunlarda butun dunyoning aqlida bir xil savol tug'dirmoqda. Üçüncü Cahan Nuruşu yakınlaşmakta mı? Yok ki başka savol. Üçüncü Cahan Nuruşu bulsa, kaysi davlat ki yordam beradi? Biz bu savollarının cevabını izlep, ahirgi yıllarda kanday vakalar bo'layotganini boshidan oxirigacha sizler bilan görüp chiqamiz. Üçüncü Cahan Nuruşu yakınıdamız. Hammamız tayyor bo'lishimiz kerak. Üçüncü Cahan Urushi hiç bunçalik yakınlaşmagan idi. Eğer Üçüncü Cahan Urushi çıksa, yadrovi bombalara dünyanı vayron kılışı mümkün. Üçüncü Cahan Urushi kaçan kimler bilan buluşunu bilmayman. Lekin Dördüncü Cahan Urushi taş ve yoğaçlar bilan buluşuge işonaman. Dünyanın oldingi ve hozirgi mashhurlarini bu gaplarini sababi günümüzde bo'layotgan siyosiy tortishuvlar ve to'xtamagan urushlar bo'lganini hammamiz yaxshi bilamiz. Bahsli mavzu bo'lgan bu urushlar Ukrayna Rossiya urushi 2022 yil fevral oyida boshlab 2 yilki davom etmoqda. Bu kungacha 70 mingga yaqin Ukrayna askari 120 mingga yaqin Rossiya askarlari o'limiga sabab bo'lgan bu urush bugungi kunda butun dunyoga 1,6 trillion dollarga tushdi. Ha, butun dunyo. Chunki urush faqat Rossiya Ukraina o'rtasida emas, Amerika boshida Angliya, Germaniya, Fransiya, Kanada, Belgiya, Polsha, Gollandiya, Daniya va xaritadagi sariq rangdagilar Ukrayna'ya yordam qilishmoqda. Belarusya, Hindiston, Xitoy, Eron, Suriya va Shimoliy Koreya Rossiyaga siyosiy destek berishmoqda. Xaritadagi kulrangli davlatlar esa tarafsizligini e'lon qilishgan. Turkiyaga kelsak, Ukrayna'ga harbiy dronlar sotgan bo'lsa ham Rossiyaga yaqin muomalasini uzmay yurgizmoqda. Vladimir Putin 2023 yilning 23 martida bergan o'z intervyusida shunday dedi. Uning so'zlariga ko'ra, ular yadro qurolini cheklash to'g'risidagi kelishuvdan chiqib, Belarus hududida taktik yadro qurollarini joylashtira boshladilar. Aslida esa bu Rossiyaning ilk bor yadro qurolini kiritishi emas edi. 2016 yil Rossiyani O'rta Yevropadagi Kaliningradda yadro qurolini joylashtirganini ochiqlagan edi. 740 km masofagacha ucha oladigan bu raketalar Germaniya poytaxti Berlinga, Shvetsiya poytaxti Stokgolmga, Daniya poytaxti Kopengagenga, Polsha, Litva, Latviya, Estoniya hammasini bir paytda uradigan kuchga egadir. Bunga qarshilik esa Amerika boshchiligidagi NATOning Germaniya, Italiya va hatto Turkiyada yadro raketalari borligi faqat esa buni hech kimga ochiqlamaganligi, lekin hammamiz yaxshi bilamiz. Ortiq yadro bombalari dengiz ostidagi urush kemalariga, samolyotlarga joylashtirib olganlari sabab yerdagilarning unchalik ma'nosi qolmadi. Agar Rossiya biron bir davlatni yadro qurollari bilan urmoqchi bo'lsa, dengiz ostidagi Amerika qurollari javob qaytara oladigan kuchga ega. Yadro dengiz ostidagi qurollar soni esa Amerikada 72ta, Rossiyada 32ta, Xitoyda 13ta, Angliyada 11ta, Fransiyada 8ta, Hindistonda 2tadir. Agar mamlakatlarning umumiy yadroviy qurol sig'imiga nazar tashlasak, Rossiya birinchi o'rinda 5977 yadro quroli bilan
İkinci orunda ise Amerika 5428 yadro kuralı bilen. Üçüncü orunda ise Xitoy 350 yadro kuralı var. Qolganlari Fransiyada 290 ta, Buyuk Britaniyada 225 ta, Pokistonda 165 ta, Hindistonda 160 ta, İsroilda 90 ta va Shimoliy Koreyada 20 ta yadro qurolı bor. Va agar biz to'g'ridan-to'g'ri o'zi ishlab chiqarishga ega bo'lmagan, ammo NATO almashish rejasi doirasida yadro quroliga ega bo'lgan mamlakatlarga qarasak, Turkiyada 50 dona, Italiyada 40 dona, Almaniya, Hollandiya, Belgiyada esa 20 donadan bu qurollar NATO tomonidan nazorat qilinadi. Endi esa Azerbaycan-Armaniston urushidagi voqealarga kelsak, Turkiya va Isroil Azerbaycanning yonida ilk davlatlar bo'larkan, Armanistonni so'zsiz qo'llab-quvvatlaydigan mamlakatlar boshida tabiiyki Amerika va Fransiya bo'ldi. Ukraina, Vengriya, Arnavutiya, Bosniya, Gersegovina va Afg'oniston ular Azerbaycanning hududiy yaxlitligi tarafdori ekanligini aytib, Azerbaycan tomoniga aniq o'tdilar. Bu urushda kalit rolini o'ynagan Rossiya ilk boshdan tarafsizligini e'lon qilib, Vladimir Putin bir intervyusida bu urushlar Armaniston tuproqlarida emas, Tog'li Qorabog' tuproqlarida bo'lyapti. Shuning uchun bizning aralashganimiz to'g'ri bo'lmaydi. Biroq biz har ikki tomonni ham imkon qadar tezroq tugatishga chaqiramiz. Rossiyaning tarafsiz qolganligi, hatto Azerbayjon armiyasining kuchayishiga ko'z yumganligi so'nggi yillarda Pashinyan va Putin orasida sovuq shamollar bo'lganini isbotlaydi. Chunki Armaniston parlamenti xalqaro jinoyat sudini tan olish uchun ish boshladi. Putin esa bu harakatga juda qattiq munosabat bildirdi. Chunki Putin haqida urush jinoyatlarini sodir etganligi uchun hibsga olish orderi berildi va bu Putin Armanistonga kelganida hibsga olinishini anglatar edi. Shuning uchun Rossiya Ozarbayjon-Armaniston urushida unchalik ishtirok etmadi. U hatto tuzilgan shartnomalarning Ozarbayjon foydasiga bo'lishiga ko'z yumdi. Ushbu urushning yana bir hayratlanarli masalasi Eron edi. Armaniston urush boshlanishiga sabab bo'lgan partiya bo'lganiga qaramay, Eron hukumati Ozarbayjonni bir tomonlama sulhga chaqirdi. Urushning keyingi bosqichlarida esa Eron hukumati ma'lum bo'lishicha u Armanistonga gumanitar yordam nomi bilan qurol va o'q-dorilarni jo'natganligi o'rtaga chiqdi. Hukumatning bunday xatti-harakati ko'plab shaharlarda namoyishlar bilan norozilik namoyishlari va mamlakatlardagi yoshlar Ozarbayjon safida jang qilish uchun ko'ngilli bo'lishni boshladilar. Eron armiyasi Ozarbayjon bilan chegarada joylashtirildi. Urushda Ozarbayjon armiyasining ustun mavqei paydo bo'lishi va bosib olingan hududlarni qaytarib olishni boshlashi bilan esa Eron hukumati o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Bu qurolni otmang. Chiqish biz uchun emas. Yerevan bizning qo'shnimiz va biz Boku bilan din, tarix va madaniyat nuqtai nazarlaridan bog'langanmiz. Biz Ozarbayjondan xavotirlamiz va Ozarbayjonning hududiy yaxlitligini qo'llab-quvvatlaymiz. Shuningdek, u bosib olingan hududlarni ozod qilganidan juda mamnunmiz, deydi u o'z bayonotida. Ammo bu tushunchilarga qaramay, Ozarbayjon erishgan bu buyuk g'alabadan Eron qanchalik noqulay ekanligi barcha segmentlarga ma'lum bo'la boshladi. Keling, Xitoy Amerika yorug'iga kelaylik. Dunyoning eng qudratli ikki buyuk davlati Tayvan va Sharqiy Turkiston borasida ko'p marta to'qnash kelgan. Sharqiy Turkiston neft zaxiralariga boy mintaqa, ko'p yillar davomida Xitoy bosim ostida bo'lgan va mintaqada yashovchi Uyg'ur turklari Xitoy tomonidan o'zlashtirishini xohlashmaydi. Buning sababi shundaki, kommunizm tomonidan boshqariladigan Xitoy Uyg'ur turklarining islomga sodiqligiga qarshi chiqadi.
bunga yo'l qo'ymaydi. Sharqiy Turkistonning mustaqilligini e'lon qilishidan qo'rqadi va yuqorida aytib o'tganimizdek, o'zining boy neftlarini hech kimga qoldirishni istamaydi. Yevropaning qo'llab-quvvatlashiga ega bo'lgan, buning ortida Yevropani qo'llab-quvvatlagan Amerika savdo urushida Xitoyga zarba berish uchun Sharqiy Turkiston masalasini doimiy ravishda birinchi o'ringa olib chiqmoqda. Ikki mamlakat Tayvan masalasida ham xuddi shunday yo'l tutmoqda. Garchi bu Xitoyning hududi bo'lsa-da, 1949-yildan beri Xitoydan mustaqil ravishda boshqarilib kelayotgan Tayvan dunyodagi eng taniqli texnologiya mamlakatlaridan biridir. Shu bilan birga u Amerikaning eng muhim tijorat sheriklaridan biridir. Tayvan 1949-yilda Xitoy Xalq Respublikasi tashkil topgan paytda AQSh tomonidan Xitoy hududi sifatida tan olingan bo'lsa-da, uning xavfsizligi o'sha yillardan beri AQSh tomonidan ta'minlanib kelinmoqda. 23 million kishi yashaydigan bu orol aholisi har qadamda o'zlarini Xitoy emas, balki Tayvanlik deb bilishini ta'kidlaydi. So'nggi yillarda Tayvan mustaqilligi AQSh tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Xitoy Xalq Respublikasi esa bu holatdan umuman mamnun emas. Hatto 2022-yilda AQSh Vakillar Palatasi spikeri Nensi Pelosining Tayvanga tashrifi mintaqadagi keskinlikning kuchayishiga olib keldi. Xitoy dengiz floti Tayvan orolini harbiy kemalar bilan o'rab oldi va Xitoy harbiy samolyotlari Tayvan oroliga yaqin yo'nalishda parvozlarni amalga oshirdi. Amerika bu vaziyatga aralashdi va Tayvanni qo'llab-quvvatlash uchun Janubiy Xitoy dengiziga 4 harbiy kema yubordi. Butun dunyo urushdan qo'rqib yashayotgan bo'lsa-da, bu keskinlik ommaviy axborot vositalari uchun 3-chi jahon urushi mashqlari sifatida prognoz qilindi. Yaxshiyamki, qo'rqqan narsa bo'lmadi va tez orada tomonlar mintaqadagi harbiy faoliyatga chek qo'yishni tanladilar. Oxirgi o'rinda Hamas Isroil urushi. U bugungi kunda ham davom etmoqda va butun dunyoni ajratib turmoqda. Ushbu urush 2023-yilning 7-oktyabrida Hamas G'azo sektorini kesib o'tib, Isroilga hujum qilganini boshlandi. Bu yaqin sharqning so'nggi yillardagi eng katta mojarosiga aylandi. Keyingi havo harakatlari va yerdagi operatsiya natijasida Isroil armiyasining G'azoga bostirib kirishi 10 ming falastinlik tinch aholining hayotini yo'qotishiga sabab bo'ldi. Urush boshlanishi bilan Isroilga dastlabki yordam ko'rsatgan mamlakatlar Amerika, Fransiya, Germaniya, Italiya va Buyuk Britaniya bo'ldi. Amerika esa Isroilni qo'llab-quvvatlash uchun O'rta Yer dengiziga samolyot tashuvchilarini joylashtirdi. Keyingi kunlarda Yevropaning aksariyat mamlakatlari Isroil tomonida ekanliklarini e'lon qildi, bayonot berishdi. Falastin tomonida birinchi bo'lib Eron, Livan, Qatar va Suriya bo'ldi. Garchi boshqa arab respublikalari mojaroni to'xtatish istagini bildirgan bo'lsalar da, bu urushda qaysi tomonni qo'llab-quvvatlash kerakligi haqidagi eng qiziq masala bo'lgan Turkiya Falastin tomoniga o'tdi. Ayniqsa Isroilning kuchli hujumlaridan keyin, garchi u dastlab voqeaga neytral tarzda yondashgan bo'lsa ham, Rossiya rahbari Putin Falastindagi bosqinchi vaziyatda bo'lgan Isroilning ekspansionistik siyosatiga xavotir bilan erishayotganliklarini va Falastin xalqi o'z yerlarida yashash huquqiga ega ekanligini aytdi. U Falastin tomonida yashirincha bo'lsa ham qatnashdi va Rossiya bu urushda partiya emasligini, balki ular Falastin mustaqilligini qo'llab-quvvatlashlarini tushuntirdi. Boshqa tomondan Ukraina Isroil tomonida ekanligini e'lon qildi va harbiy yordamga tayyor ekanliklarini bildirdi. Qizig'i shundaki, Rossiya bilan urushayotgan Ukraina armiyasiga tegishli barcha o'q-dorilarni Amerika yuboradi. So'nggi kunlarda Falastinni qo'llab-quvvatlash xabarlarini yuborgan yana bir mamlakat harbiy va iqtisodiy jihatdan birinchi o'rinda turadigan Xitoy bo'ldi. Isroilning Falastin hududlarini bosib olishi
Isroil Falastin mojarosining ildizida ekanligini ta'kidlab, Xitoy muammoni hal qilishining asosiy yo'li ikki davlat yechimi ekanligini aytdi. Shuningdek, u Isroilning Falastin fuqarolariga qarshi hujumlarini zudlik bilan to'xtatishga chaqirdi. Bugungi kunga qadar davom etayotgan keskinliklar va urushlar natijasida 3-chi jahon urushidagi tomonlar statistik ravishda ekranda ko'rsatildi. Xo'sh, siz uchun mumkin bo'lgan jahon urushi bo'lsa, qaysi tomon g'olib bo'ladi? Bizning javobimiz shundaki, yutqizgan yana bir marta insoniyat bo'ladi.